Mamlakatimizda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi ekinlari va meva sabzavotlarini turli zararkunanda hamda kasalliklardan asrash, mahsulotlarni jahon bozori talablariga moslashtirgan holda eksport hajmini oshirish muhim vazifalardan biri. Shu o'rinda aytish joizki, o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi ayni ishlar bilan bir qatorda fermerlar va tadbirkorlarga yaqindan ko'mak berish barobarida yurtimizga olib kirilayotgan o'simlik va oziq-ovqat mahsulotlarini ham nazorat qilyapti. Muxbirimiz Samarqand viloyati misolida mavzuni davom ettiradi. Iqtisodiyot tarmoqlariga jiddiy zarar yetkazishi mumkin bo'lgan xavfli zararkunandalar, o'simliklar kasalliklari va begona o'tlarni o'z vaqtida aniqlash, ularni tarqalishiga yo'l qo'ymaslik borasida viloyat o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi xodimlari tegishli tartibda nazorat ishlarini olib borishmoqda. Ma'lumot o'rnida 2020-2021 yillarda viloyatda 78 ta o'simliklar klinikalari, 64 ta turli shakldagi biolaboratoriyalar va 16 ta qo'shimcha qadoqlash sexlarini tashkil etish ko'zda tutilgan bo'lib, bu borada muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Viloyat o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi xodimlari yangidan tashkil etilgan qadoqlash sexlarida ham bo'lib, eksportga yo'naltirilayotgan mahsulotlar sifatini muntazam nazorat qilib borishmoqda. 16 ta viloyatimizda faoliyat yuritib kelayotgan qadoqlash sexlarining har biriga o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan inspektorlar biriktirilib, inspektorlar tomonidan qishloq xo'jalik mahsulotlari nazoratdan o'tkazib, 100% toza eksportbop sifatli holda jahon bozoriga yetkazib berilmoqda. Bugun yurtimizda ekinlardan olinayotgan hosildorlikni yanada oshirish va meva sabzavot mahsulotlarining eksportini kengaytirishga qaratilayotgan alohida e'tibor tufayli natija kundan kunga yaxshilanib bormoqda. Bunda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi xodimlarining ham munosib o'rinlari borligini alohida ta'kidlash joiz. Chunki sifatli va zararlanmagan mahsulotlargina mamlakatning eksport salohiyatini oshirib, davlat iqtisodiyotini boyitishi mumkin. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.